Sevimli mehmon ko'rsatuv efirda. Sizning bolaligingiz qanday bo'lgan? Shoq bo'lgandan urushib janjallashib yurib dedim, lekin o'qishni ham juda o'rniga qo'yib qo'yganman. Nega aynan san'at tanlagansiz? Har kim taqdiriga yozilganini ko'rib boraveradi ekan. Kim yaxshi deb so'rsalar mendan? Ona yaxshi. O'qituvchi ham o'quvchisini vaqtini o'g'irlashi mumkinmi? Qachon o'g'irlaydi? O'qituvchi dars o'tolmasa. Sevimli mehmon ko'rsatuvining galdagi sonini 3-dekabr sanasi soat 21:25 da tomosha qiling.